Assalomu alaykum hurmatli gadjet sinovandalari, hurmatli youtuberlar, aka uka opa singillar. Siz bilan har doimgidek men Kamina Turayev, Akmaljon va Akmal o'z jamoasi. Ancha katta pauzadan keyin mana biz va nihoyat qaytib keldik efirga. Hayolingizda har qanday yomon xayollarni yo'q qiling. Biz nasib qilsa oxirgacha turamiz. Rossiyada YouTube yopilgan, bizaga pul to'lamayotgan bo'lsa ham bizaga deyarli farqi yo'q. Bu bizning qiziqishimiz. Bu bizga kerakli narsa deb bilamiz va o'zimizda o'zbek xalqimizni yoritib borishimiz kerak texnikaga oid fan bilimlari bilan. Bugun bizda unboxing bo'ladi. Anchadan beri bo'lmagan edi. Bu unboxing bo'lishiga asosiy sababchimiz andijonlik Hoji Akbar degan bir yigitimiz bor. Malades to'g'risi. Pastda kommentariyada andijonliklar bittadan like, andijonliklar yozdirib plus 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 qilib qani belgilaylarchi, qani nechi kishi ko'rar ekan bizni. Ruxsat berdilar. Aka bemalol ochib turib obzor qilavering. Menda telefon bor. Men muhtoj emasman. Sinab ko'ring qanaqa telefon ekan deb turib ana qilishdi. Bu telefonda ma'lumotni aytmadim. Bu korobkada Realme GT Neo 2 telefoni turibdi. Ajoyib telefon. To'g'risini aytsam, menga juda ham yoqdi. Xarakteristikalarini o'rganib chiqdim, obzorlarini qaradim. Endi esa haqiqiy o'zbekcha obzor bo'ladi. O'ylaymanki, sizga ma'qul keladi videoni boshlashimizdan oldin. Bittagina tushib pastga like va podpiska do'stingizga uzatib qo'ying. Bu bizani juda ham to'g'risini aytsam, quvvatlaydi. Chunki bilasiz, YouTube pul to'lamay qo'ydi bizga. Sizlarni podpiska va like'laringiz bizni qo'llab-quvvatlaydi. Qulayroq joylashib oling. Qani, ketdik. Bismillah deb turib sekin boshlaymiz korobkamizni ochishni. Mana buni ichida klaviatura ham zakaz qilingan edi. Oho, telefonni qaranglar. Klaviatura bilan deyarli bir xil kattalikda. Tak, sekingina chekiga olaman-da, klaviaturani bir ko'rsatib ketaman sizlarga. Tak, qanaqa ekan, nima ekan? Baribir qiziqib qolasizlar, aniq bilaman. Tak, klaviaturadan oldi. Mana bu yerda bizda chiholcha bor ekan klaviaturaga. Anovi. Tak, bizda kovrikcha. Tak, va unga qo'shib beribdi Logitech'ni mishkachasi. Mana korobkamiz pustoy. Tak, buni Fohruh degan bir do'stimiz zakaz qilgandi. To'g'risini aytsam, narxini hozir eslolmayman, lekin biz ekranga buni aniq kilosini hammasini hisoblab turib chiqarib qo'yamiz va siz ham bemalol xarid qilishingiz mumkin. Ko'taryapman, to'g'risini aytsam, juda ham bir ajoyib, haqiqiy bir temir narsa borligi bilinadi. To есть sifatli narsa. Tak. Nega? Tak. Чётки. Вообще чётки нарса. Так, ну, бу макулатурасы. Приятный ранги. Ранги ham yoqdi. Korobkasining rangi juda ajoyib. Uni qarang. Jajjigina, mittigina klaviaturacha. Bu haqiqiy temirdan bo'lgan bo'lsa kerak, bilinib turibdi. Bekordan-bekor buncha og'ir. Mas, o'zi Logitech juda chiroyli narsalarni chiqaradi. Qani bir bosib ko'raylik-chi. O. Ta. Qulay, hammasi intuitiv. Endi egasi ishlatib ko'rib aytadi. Bu yerda mana shu batareyka qo'yilsa kerak. Batareyka qo'yilgan. Batareykalar ham oddiy emas. Duracell yozib qo'yishdi. Ko'rinyaptimi yo'qmi bilmadim. Tak, yopamiz, qanday qilib? Va sekingina chetga olib qo'yamiz. Voy, qulayligini qarang. Ajoyib, buni qarang. Hamma narsasi estetikki juda ham chiroyli ishlangan. Qo'lda o'tirishi ham qarang, mehki borligi ham, yo'qligi ham bilinmaydi. Qarang, knopkacha bosyapman, eshitilmaydi. Mana mikrofonni yaqingina qilaman, eshitilmaydi. Umuman yo'q. Qirs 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 qilishi ham hamma narsasi chotki.
Oy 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 oy. Ağırlığı ham yaxshigina, normal, приятный. Juda ham qulay. Tak, mana endi qahramonimiz Realme GT Neo. Klyonkachasi xuddi Xiaomi telefonlarinikidek tarangina tortilgan va korobka. Ajoyib. Tadam! Korobka. Mana bu yerda bilmadim, bu nima bo'lsa ekan? Ha, makulatura instruksiyasi bizni kutib olyapti. Tak, mana ko'rishingiz mumkin. Sekin chetga olib qo'yamiz. Obo. Bizga Hojakbar qora rangini zakaz qilgandi. Afsuski bizga xitoyliklar yashil jo'natishgan yoki bo'lmasa men adashganman. Buni montaj davomida aytib, keyin oxirroqda aytaman, chunki 2-3 kun sinayman bu hali telefonni. Hojakbar uzr, bilmadim kimda ayb bo'lsa ham, ming bor uzr. Tak, sekin chetga olib qo'yamiz va davom etamiz. Tak, simi ajoyib, qalingina ko'rinib turib, bilinib turibdi va bizni super chexol kutib olyapti. Chexoli ajoyib. Oy, qarang, bu silikonovik ekan, lekin tashqaridan qaraganimizda u xuddiki matoviy qattiq plastikka o'xshaydi. Ajoyib. Chexol juda ham yoqtiraman. To'g'risini aytsam, Xitoylik telefonlarni juda ham hurmat qilaman. Boshqa brendlarda yo'q. Aynan Xitoy telefon brendlarida bor bu narsa. Redmi da, tam bilmadim, yana OnePlus da ular har doim o'zlarini shu firmani chexol bilan berib yuborishadi. Toki bu siz bu bilan bemalol borib magazinga o'zingizga yoqtirgan chexolni olib ishlatishingiz mumkin bo'ladi. To'g'ri, qirilib qolmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Va blachok, quvvatlagich ajoyib. Tak, biri 8 amper yozgan, ko'zim agar to'g'ri ko'rsatgan bo'lsa 240 voltgacha ishlar ekan. Tak, ha, 6.5 amper. Tak, 67 watt, shunisini bilaman. Bu 0 dan 100 gacha sizga atiga 40 daqiqada quvvatlab beradi. Va bo'ldi, boshqa ishim ham qolmadi. Bu yerda korobka va bu yerda skribokimiz ajoyib qilingan, hammasi joy-joyida. Juda ham yaxshi. Tak, sekin bularni chetga olib qo'yib telefonimizni ochamiz. Hojakbar yashil rangi yomon emas ekan, menga yoqdi. Agar sizlarga ham shu yashil rang yoqqan bo'lsa, pastda iltimos kommentariya qoldiringlar. Men o'ylaymanki, ko'p kishiga yoqadi. Chunki bu haqiqatan ham ajoyib rang, uni chiroyliligini qarang. Voy, qora bilan umuman boshqacha sachitatsiya qilarkan. 64 megapikselli modul, širokougolniki bizda 8 megapiksel, makrosi esa 2 megapikselni tashkil qiladi. Ikkita spishka, bittasi qizg'ish, bittasi yorug' tushiradi. To'g'risi unchalik ham chuqur bilmayman, nima uchun ikkita spishka kerak. Agar bilsangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Tak, endi telefonni qaraganimizda bu yerda sekin qarasak plyonkachasi bor. Bu ham hurmat qilaman shu uchun. Xitoy telefonlarini bemalol magazingacha borib olib turib, shishani qo'yib olsangiz bo'ladi. Ajoyib. Qani glovka kiydiraylik-chi. Tak. Voy, вообще zo'r. Lekin yashil rangi bari sotib qo'yarkan. Bilmadim, menga yoqdi. Malajozni rang. Tak, chexolni sekin chekiga olib qo'yib, qani chexolsiz ko'ramiz. Bogatay, juda ham bogatay, chiroyli ko'rinadi. Katta-katta kameralar. Tak, bismillah deb yoqamiz. Tak. Bu yerda отпечаткасы ekranda AMOLED ekran, bu просто qo'shish knopkasi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Xiaomi telefonlarda, aynan menikida Redmi Note 8 da pas baland qilish knopkalari mana shu yerda joylashgan. A bunikida esa chap tarafda joylashgan. Balkim kimgadir qulaydir, mana bunday bossish, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, bu qo'l bilan. Lekin men уже bitta shu tarafda o'rganganman. O'chiraman, yoqaman, past baland qilaman. Tak, bu yerda bizni agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Redmi Note 11 Pro yoki bo'lsam boshqa Redmi'larni raspakovka qilganimizda faqat inglizcha yoki xitoycha bo'ladi. Bu yerda esa turkcha, malaziyacha, arabcha, hindcha, ruscha ham bor. Lekin afsuski o'zbek tili yo'q bu yerda.
Tak, mana bu yerda qabul qilishni boshlaymiz va davom etamiz. Ux, ishlashlari juda ham tez. Ekrani AMOLED, yangilanish chastotasi 120 Hz ni tashkil qiladi. Bu juda ham ajoyib, tez. Vibro o'tklik, hozir knopkalarni bosyapman. Xuddi flagman telefonlarnikiga o'xshaydi. Juda ham tik tik deb xuddi iPhone'da qo'lingizda ushlab turgandek. Добро пожаловать Realme UI. Ох. Так. Bizga o'rgatyapti qanday qilib orqaga qaytarish, qanday qilib telefon bizni kutib oldi. Eslatib o'taman, bu bizda globalni emas, Xitoy versiyasi. Globalni bilan Xitoy versiyasida faqat adashmasam Play Market bilan farq qiladi. Yana qo'shimcha buni bemalol bu yerda o'rnatib olsa bo'ladi. Tak, manaki. Endi bir ishlatib ko'ramiz. Bu yerda Snapdragon 870 turibdi. Tak, to'lib o'tiraz. Ispozini rasmlarini. Mana bu o'zini kamerasi. Tak, asosiy o'zini kamerasi. Svet peredachasi xuddi o'zimizdikidek, ko'z qanday ko'rayotgan bo'lsa, xuddi shunday ko'rsatyapti. Umuman deyarli farqi yo'q. Agar farqi bo'lsa ayting. Tak, ketdik. Endi mana bu yerda mana широкоугольный камерасы. Qarang qanday ajoyib. O'zining asosiy kamerasi 64 megapikselli, широкоугольный. Tak, endi ketdik. Qanday qilamiz? Mana bu 2x yaqinlashtirdi, 5x yaqinlashtirdi. Ancha ajoyib. Bu telefon meni qo'limda yana bir 2 kun bo'ladi. Men shu video davomida sizlarga polni test qilib, o'zimda Redmi Note 8 Pro bilan solishtiraman. Qani qaysi biri kuchli, qaysi biri qanaqa. Hozircha esa deyarli shu. Dizayni menga yoqdi. Agar kimga yoqqan bo'lsa, shu joyini o'zida bitta like bosinglar. Hoji Akbar yashil rang yaxshi deb qo'yinglar. Endi bo'ladi adashmovchiliklar, lekin menga juda ham yoqdi. Aziz do'stlar, xullas, tashqaridan futbolkamdan tushunib o'tiribsiz, bu videoni bitta bilan qilib bo'lmadi. Iloji yo'q edi. Haqiqatan oldingi talablarga qaraganda, Akmal aka, telefonni o'zingiz ishlating, keyin haqiqiy odzif bering. Eshitdim, mana haqiqatan ham xuddi shunday bo'ldi. Telefonni ruxsat berishdi, olib turib ishlatib, haqiqiy chestni obzor etaman. Birinchi kun qilgan ishimiz, har xil prilojeniyalarni ustanovka qildik va xullas sinab ko'rdik. Va shu onda menga bitta yoqqan tarafi, mana bu yerda screenshotda ko'rsangiz bo'ladi. 18.45 8% bo'lgan. Shunday zaryadkiga qo'yyapman. 8% dan keyin super dark deyapti-da, o'zini quvvatlagichida zaryadka ketyapti. Tasvirlab ko'rish ham qiyin. Endi bu joyda videoga tushirmaganman. Foiz birdaniga tir qilyapti-da, ko'payib ketib turib, xullas 35 daqiqaga shuni olib turib 100% ga to'ldirib beryapti. Men juda ham qoyil qoldim. Qanaqadir bir ajoyib funksiya ekan. Quvvatlashi juda ham tez. Ketdik. Bu birinchisi edi. Ikkinchisi, o'yinlarni ustanovka qildik va o'yinlarni ustanovka qilib turib o'ynadik. Call of Duty, Fire, to'g'risini aytsam shogirdlari. Men o'zim shaxsan Need for Speed'ni o'ynadim va bu menga juda ham yoqdi. Hech qanday prosadka yo'q. O'yin umuman bitta ham freeze yo'q. Endi freeze deb bilsangiz kerak, bug qotib qoladi yoki bo'lmasa tirt-tattim deb bir shunaqa joy sezmadim ham, ko'rmadim. Gazini bosib ishlatdim. И qizimadi, telefon приятный edi. Endi Snapdragon protsessorlarni bilasiz, qanaqa bir ajoyib, o'zi qizmaydi, energiya effektivni va boshqa narsalar. Undan keyin tashqariga chiqib turib, rasmlarni tushirdim. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, u rasm, birinchi rasm, mana широко формат, широкоугольный ajoyib tushirgan. Qorong'i xonalarda ham tushirib ko'rdim, bu juda ham yaxshi. Oddiy formatda makro portret rejim hammasi ajoyib. Mana bu yerda mana gullarni ko'rsangiz bo'ladi. Umuman shuvalish yo'q. Boshqa telefonlarda olib shuvab kesib hammasi sun'iy qilardi. Mana bu yerda esa xuddiki Samsung Galaxy S21 telefonni tushirganday rasm tushirgan. Fotoapparat tarafida menga yoqqan taraf yana mana bu joyda
e'tibor berib qarang. Kameralarga shuncha imkoniyati bor. Qaranglar, astronomik rejim bor. Bu yulduzlarni tushunish uchun dvuxokonniy rejim. Bu bularda hamma oldi va orqani tushiradi. Mana ko'ryapsiz, orqa. A bu yerda esa biz. Так, yoki bo'lmasam bundan tashqari zamedlenniy syomka, то есть, ну, sekinlashtiradigan, hammamiz bilamiz. Aytaylik, bosdim. Mana, mana tez qilyapman, ko'ryapsiz. Lekin bu yerda bu sekingina bo'ladi mana. Agar ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ham sekin. Qarang. Да. Ajoyib funksiya, там har xil prikolni narsalar qilsa bo'ladi. Videolarni tushirsa bo'ladi. Uni bilasiz, TikTokda, YouTubeda va boshqa holatlarda. Zamedlenniy syomkadan tashqari bu yerda yana teza bor va film bor. Bu film rejimida e'tibor berayotgan bo'lsangiz, juda ham ajoyib funksiyalari, aytaylik, ranglarni mana qarang, yorug' qilsangiz bo'ladi yoki bo'lmasam iliqligini mana ko'kimta, sarg'imta ko'p berasiz iliqlikda yoki yumshoqroq. Tam farqi. Так, endi yana bitta yoqadigan tarafi buni tekstlarni skanirut qilish xususiyatiga ega. Mana buni ochib turibmiz. Mana skanirutni tekstni bosdik. Qarang, o'zi topib olyapti. Ko'rdingizmi? O'zi mana bunday qimillatsam mana sarg'ini topib oladi-da. O'zi, to есть o'sha joyda aniqlab kerakligidek suratga tushiradi. Xullas, oy, hozir tushmay qoldi. Mana yana bitta qilamiz. Mana iki. Mana sarı qil ajratib olyapti. Juda ham qulay. Так, mana aka, ko'rgan bo'lsangiz, juda ham bir boshqacha chiroyli qilib ko'rsatadi. Так, ketdik. Endi bu funksiyadan tashqari bunda Pro Expert degan holati bor. E'tibor beramiz. Qaranglar. Xuddi shunday. Iliqlik. Ko'ryapsizmi? Ko'kimtirdan sarg'likka o'zgaryapti. Iliqlikka. To есть tushunarli. Keyin mana bu yerda Resk'ni mana xira qilib fokusni olyapsiz. Tushundingizmi? Mana fokusni oldingiz, orqa shu olib ketdi. Yoki bo'lmasa mana bunaqa funksiyasi mana. Yorug'lik, qorong'ulik, yarkist yoki ISO. Mana mandan ham yaxshi tushunadiganlar bor. Mana bu ko'rayotgan bo'lsangiz, o'zgarishlar ancha kuchli. Kamera tarafdan umuman deyarli hech qanday ayb topa olmadim. Xullas, kameraga keladigan bo'lsak, umuman yo'q. Ошибка вообще yo'q, topa olmadim. Ajoyib rasmga tushirdim. To'g'risi gap. Keyin shogirdimga berdim, shogirdim ham Call of Duty'ni o'ynadi, maza qilib turib, FPS-i umuman deyarli o'tirmadi. Qanday 60 bo'lsa, 60 dan sal, tam 59 ozgina pasayib ketdi. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Aziz do'stlar, endi videomiz ham yakuniga yetib keldi. Juda ham cho'zilib ketdi. Men buni bunday xohlamagandim, lekin haqiqatan ham bu telefon arzir ekan. O'zini puliga naqd $390'dan sal balandroqqa keldi. Bu telefonni siz xarid qilishingiz mumkin. Sumga keladigan bo'lsak, 4,600,000 tashkil qiladi. Hamma narsasi tayyor, bemalol mana birdaniga olib ketishingiz mumkin. Hech qanday kutish shart emas. Aytishingiz mumkin, nima uchun bu telefon birdaniga sotuvga chiqyapti? Sotuvga chiqishining asosiy sababi videoni boshida, sal boshroqda, agar e'tibor bersangiz, tadan deganmanda qarab turib, qora zakaz qiluvdi-ku, nima uchun bunday deganman. Perevodchikda ko'rishingiz mumkin, black mint deyapti. Black degan so'zini qora zakaz qilishgandi. Bu qora, mint bu yalpiz, qora yalpiz degan ekan. Qora yalpiz bo'ladi, mana bu bo'lar ekan. Xullas, Hoji Akbar Andijonlik yigitimiz akajon qora xohlagandim, iltimos shuni sotaylikda bitta o'rniga qora olaylik deyishdi. Men aytdim, bo'ldi, gap yo'q dedim. Menimcha videoni chiqarganimizdan birdaniga xaridor chiqadi dedim-da, xullas shunday. Pastdagi telefonlarga qo'ng'iroq qilasiz va mana shu ajoyib 256 TB xotirasi kattaroq, o'shaning sal qimmatroq, 128 TB emas. Telefonni egasi bo'lishingiz mumkin. Shaxsan men Akmal bu telefonni tavsiya qilaman, hamma taraflama ajoyib. Siz bilan anchadan beri efirga chiqmaganim uchun uzr so'rayman. Agar shu joygacha yetib kelgan bo'lsangiz, yetib keldim deying, mana shu
bag'rim quvonchga to'lib ketadi. Haqiqatdan xursand bo'laman. Oxirgacha yetib kelishsa, megabaytlarimni ayamaganlar uchun va sizga rahmat deyman-da. Ijodni davom etaman. Keyingi dasturda uchrashguncha, xayr.